Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Biz yana bir marotaba YouTube'da siz bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi video darsimiz fond bozori kapital imkoniyatlari to'g'risida bo'ladi va bugungi video darsimizni boshlaymiz. Xo'p, fond bozori iqtisodiyotning muhim qismi hisoblanar ekan. U investorlar va kompaniyalar uchun katta imkoniyatlar yaratadi. Ushbu videoda biz fond bozorining asosiy tushunchalari va ishlash prinsiplarini tushuntirib o'tamiz va biz keyingi slaydimizga o'tib olamiz. Xo'p, fond bozori nima deganlar uchun? Fond bozori bu qimmatli qog'ozlar, ya'ni aksiyalar, obligatsiyalar va boshqa moliyaviy instrumentlarning sotib olish va sotish uchun tashkil etilgan iqtisodiy bozori bo'lib, fond bozori kompaniyalarga kapital yig'ish, investorlar uchun likvidlik va daromad olish imkoniyatini taqdim etadi ekan. Ya'ni siz fond bozori orqali onlayn tarzda aksiyalarni olishingiz, sotishingiz va daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Investorlar uchun yuqori likvidlik imkoniyatini beradi. Ya'ni investorlarda ularning daromadi anchagina ko'p bo'lganligi uchun ularni qisman saqlash uchun ham investitsiya tarzida fond bozoriga investitsiya qilish ham albatta investorlar uchun ham anchagina manfaatli bo'lar ekan. Demak, fond bozori moliyaviy aktivlar savdo qilinadigan bozor ekan. Xo'p, ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, aksiyalar, obligatsiyalar va narxlarni belgilovchi faktorlar. Endi kompaniya kapitalining ulushi investorlar aksiyalarni sotib olib, kompaniyaga ulushiga ega bo'lishadi. Ya'ni siz kompaniya aksiyasiga investitsiya kiritasiz va siz kompaniyaning aksiyasini sotib olganingizdan so'ng siz qisman ulushdor hisoblanasiz. Ya'ni u kompaniya sizga dividend to'laydigan bo'lsa, siz anchagina yaxshigina foydada chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni foydadan tashqari, ya'ni foyda deganda, masalan, narx ko'tarilishi orqali siz daromad qilishingiz mumkin aksiyalarda. Undan tashqari, agar u kompaniya dividend beradigan bo'lsa, har 3 oyning birida dividend olishingiz mumkin yoki har yilda bir marotaba shu siz olgan aksiya orqali qo'shimcha daromadlar qilishingiz mumkin bo'ladi. Obligatsiyalarga keladigan bo'lsak, kompaniyalar va hukumatlar tomonidan chiqarilgan qarz qog'ozlari hisoblanar ekan. Narxlarni belgilovchi faktorlar kompaniyaning moliyaviy holati, makroiqtisodiy faktorlar va sanoatdagi o'zgarishlarga bog'liq. Ya'ni biz hozir olayotgan kompaniyalarning aksiyalari narxlari keskin ravishda doim o'zgarib turuvchi, masalan tushib ketishi mumkin yoki ko'tarilib ketishi mumkin yoki o'rtacha trend yurganday davom etishi mumkin bo'ladi. Masalan, bizning narx ko'rsatkichlarimiz bunga aytib o'tganimizdek, moliyaviy holatlar, masalan, moliyaviy holatlar ta'sir qilishligi mumkin bozorda va urushlar bo'lishi orqali ham bizning bozorimizga zarar yetishligi mumkin bo'ladi. Ya'ni narxlar keskin tushib ketishligi mumkin bo'ladi, misol tariqasida. Va shu orqali ko'plab cheklovlar ham bo'lishligi mumkin bo'ladi umumiy bozorda. Endi sanoatdagi faktorlar ham bularga qo'shimcha tarzda bo'ladi, ya'ni narxlar o'zgarishiga qisman sabab bo'ladi. O'zining sizga aytadigan bo'lsam, darajalari bor. Ya'ni masalan, bular hammasi yangilik bo'lganligi uchun, ya'ni fundamental bo'lganligi uchun, bu texnik emas. Bularda asosan masalan 5 levelli, 7 levelli va undan ham katta level, ya'ni 5 leveldan 10 levelgacha masalan yangiliklarning darajalari bo'ladi. Nimaga biz 5 leveldan boshlayapmiz? 5 level u o'rtacha bo'lgan yangiliklar, ya'ni doimiy ravishda masalan bozorda yangiliklar bo'lib turadi. Masalan, doimiy ravishda masalan kichik daromadlarni chiqarish mumkin bo'ladi, misol tariqasida, yoki yangilik qilayotgan bo'lishi mumkin kompaniya, masalan Tesla kompaniyasi yangilik qilayotgan bo'lishi mumkin kichik tarzda. Mana shularni kichik tarzdagi yangiliklar, ya'ni 5-leveldagi yangiliklar desak bo'ladi. Ular bozorga uncha ahamiyati yo'q, faqatgina u yangilik kompaniya tomonidan beriladigan. Endi misol tariqasi 7-levelda aytadigan bo'lsak, u o'rtacha yangilik hisoblanadi. Ya'ni bozorni qisman o'zgartirishga sababchi bo'lishligi mumkin bo'ladi. Ya'ni u ham masalan siyosatga bog'liqroq bo'lgan yangilik bo'lishligi mumkin. Ya'ni 7-level yangiliklar masalan bozorga o'zini hissasini qo'shib bozorni o'zgartirishga sababchi bo'lib qolishi mumkin. Keyin 10-levelli yangiliklar bor, 9-levelli yangiliklar esa bular esa bozorni butkul payhon qilib tashlashligi mumkin bo'ladi. Chunki ular ya'ni haqiqiy siyosatga bog'langan yangiliklar hisoblanadi.
ya'ni ular ham doimiy ravishda bo'lmaydi, ya'ni bozor doimiy ravishda qulamaydi yoki bozor doimiy ravishda ham juda keskin o'sib ketmaydi. Bozor doim stabil ravishda yuradi. Ya'ni masalan, misol tariqasida bizda yer yuzida masalan zilzilalar bo'lib turadigan bo'lsa, xuddi zilzilaning ham o'ziga yarasha levellari bor. Masalan, kuchli darajalari bor, juda ham og'ir darajalar bo'lganidek, yangiliklarda ham xuddi shunday bozorni butunlay payhon qilib tashlaydigan yangiliklardan turi, misol tariqasida urush boshlandimi, demak, bozorimiz masalan keskin ravishda qulab ketishligi mumkin bo'ladi yoki prezidentlarning qilayotgan masalan yangiliklar, ya'ni masalan prezidentlar bir-biri bilan uchrashuvi kerak bo'lsa yoki masalan shu bozorga qaratilgan yangiliklari kerak bo'lsa bozorni o'zgartirib yuborish huquqiga ega bo'ladi bunday siyosiy yangiliklar. Xo'p, endi asosiy ishtirokchilarga keladigan bo'lsak, bozorda asosan 4 ta ishtirokchi bor. Ko'rib o'tganimizdek, investorlar, brokerlar va kompaniya va regulyatorlardan iborat ekan. Xo'p, biz ko'rishimiz mumkin quyidagi rasm orqali ham masalan investorlarni biz nimaga aynan investor qo'ydik? Masalan, nimaga bu yerda trader yo'q deyishingiz mumkin. Investor umumiy ma'noda aytilgan, ya'ni investor sifatida siz ishlayapsizmi? Demak, siz investitsiya qilyapsiz. Masalan, siz trader bo'lib, trading bilan shug'ullanib trader bo'lsangiz ham, siz investitsiya qila olasiz. Ya'ni siz bu yerdagi asosiy ishtirokchilardan biri hisoblanasiz. Chunki siz kompaniya aksiyasini sotib olasiz va undan daromad olasiz. Ya'ni narx ko'tarish orqali investorlar ham xuddi shunday. Ya'ni ular ham aksiyalarga investitsiya kiritishadi. Ma'lum bir darajaga ko'tarilgandan keyin ular ham pozitsiyalarini yopib, ya'ni savdolarini yopib, ular ham o'zining daromadlarini olib chiqadi. Ya'ni investor bilan trader bu bozorda bir xil qisman bir xil obro'ga ega. Ya'ni ular faqatgina investitsiya qila olishadi. Ya'ni boshqa bozorda masalan katta ravishda boshqara olishmaydi. Masalan, to'g'ri investorlar bo'lishligi mumkin. Masalan, juda katta investitsiyaga ega bo'ladigan bo'lsa va katta pul bilan bozorga kiradigan bo'lsa, qisman bozorni o'zgartirishi mumkin bo'ladi. Ya'ni talab va taklif o'zgarib, narx harakatlari o'zgarib ketishi mumkin bo'ladi. Lekin bunaqa investorlar doim ham masalan bozorni o'zgartirib yuborisha olmaydi. Chunki bozorda juda ham ko'plab traderlar va investorlar ko'p bo'lganligi uchun biz faqatgina investitsiya qilishimiz mumkin xolos. Ya'ni investitsiya qilishimiz biz masalan o'zimiz depozitimiz orqali savdoga kiramiz va narx ko'tarilganda savdodan chiqamiz va foydamizni olamiz. Agar riskimiz bo'ladigan bo'lsa, riskimizni ham ko'tarib bozordan chiqib keta olamiz va bundan boshqa biz bozorda ish qila olmaymiz. Endi brokerlarga keladigan bo'lsak, o'zingiz ham bilishingiz mumkin, brokerlar masalan bizga aksiyalarni soddaroq ravishda olib berishga ancha katta o'z hissasini qo'shadi. Ya'ni brokerlar ham eng asosiy bo'lgan bozor ishtirokchilaridan biri, bu ham broker hisoblanadi. Kompaniyalarga keladigan bo'lsak, ya'ni biz aksiyani sotib olyapmizmi? Demak, biz qaysidir kompaniyaning aksiyasini sotib olyapmiz yoki masalan broker tanlagan yoki broker ishlab chiqqan qanaqadir aktiv sotib olayotganimiz yo'q yoki masalan biz investitsiya tarzida kiritayotganimizda faqatgina pulni o'zini ko'payishi uchun harakat qilayotganimiz yo'q. Biz faqatgina aksiyalarga investitsiya qilyapmiz. Mana shu aksiyalarni kompaniyalar o'zlari ishlab aksiyalar kompaniyalar tomonidan taqdim etiladi. Shuning uchun asosiy ishtirokchilarga albatta kompaniyalar ham kiradi. Regulyatorlarga keladigan bo'lsak, regulyator nima deganlar uchun? Regulyator bu nazoratchi hisoblanadi. Ya'ni masalan bizda mana bu ko'rishimiz mumkin, brokerlarda biz pulimizni uxlatib qo'ymasligimiz uchun bizga regulyatorlar kerak bo'ladi. Ya'ni masalan mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, bizga shartnoma beriladi. Biz brokerlar ro'yxatdan o'tayotgan vaqtimizda nimaga? Sababi masalan u yerda ortiqcha foizlar bo'lmasligi mumkin deb bu aldashligi mumkin broker bizni yoki biz bilmagan holatda bizdan ko'proq komissiyalar olishligi mumkin. Ya'ni biz tanishib chiqqan shartlardan noto'g'ri tarzda broker foydalanmasligi uchun uni nazoratda ushlab turadigan regulyator kerak bo'ladi. Ya'ni nazoratchi kerak bo'ladi. Mana shu nazoratchi regulyator hisoblanadi. Ya'ni
aytib o'tganimizdek, masalan biz investor bo'ladigan bo'lsak, biz через kompaniyadan aksiya sotib olmaymiz. Biz birinchi bo'lib investor sifatida, ya'ni trader sifatida investitsiya qilishimiz uchun birinchi biz broker bilan uchrashamiz. Broker esa kompaniyalar bilan aloqasi bo'ladi va bizdan masalan bu kompaniya bunga aksiya beradi, biz pul beradigan bo'lsak, bizga aylantiradi bu. Ya'ni o'rtadagi inson hisoblanadi. Bu esa, ya'ni regulyator bu brokerni nima desam bo'ladi, nazoratda ushlab turadigan tashkilot yoki odamlar hisoblanadi. Endi fond bozorida investorlar, brokerlar, kompaniyalar va regulyatorlar muhim rol o'ynaydi ekan. Ya'ni asosiy to'rtlik mana shu hisoblanadi ekan bizning asosiy bozor ishtirokchilar bo'limida. Savdo jarayoniga keladigan bo'lsak, savdo boshlanishi, bozor ochilishi vaqtida aksiyalar narxiga ta'sir qiladi. Xo'p, buyurtma turlari. Buyurtma orderlar aksiyalarni sotib olish yoki sotish so'rovidir. Xo'p, savdo yakunlanishi, savdo natijalari brokerlar orqali savdo yopiladi va trade jurnalga qayd qilish va xulosa bo'limiga o'tiladi. Endi umumiy qilib aytadigan bo'lsam, savdo boshlanishi, ya'ni bozor ochilgandan so'ng aksiyalar narxiga ta'sir qiladi. Ya'ni bozor ochildimi, demak, qandaydir yangilik bilan ochiladigan bo'lsa, bozor keskin tushib ketib qolishligi mumkin yoki keskin ravishda mana ko'rib turgan rasmimiz singari bozor ko'tarilib ketib qolishligi mumkin bo'ladi bozor ochilgan vaqtda. Buyurtma turlari, ya'ni orderlarga keladigan bo'lsak, orderlar bu buyruqlar hisoblanadi. Masalan, biz buy tugmasini bosyapmiz, bizga bitta aksiya olib beryapti misol tariqasida. Mana shu biz berayotgan buyruq bu orderlar hisoblanadi. Savdo yakunlanishi, ya'ni savdo natijalari broker orqali savdo yopiladi, trade jurnalga qayd qiladi. Ya'ni trade jurnalga biz savdo yopib bo'lgan savdodan chiqqanimizdan so'ng biz trade jurnalimizga aytib o'tganimizdek yozib chiqamiz. Trade jurnalga qanday yozish kerakligini bu haqida biz to'liqroq video chiqarganmiz. Bu videoni siz ko'rib trade jurnalni qanday to'ldirish kerakligini batafsil ko'rib o'rganib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi men sizlarga batafsil tarzda umumiy, ya'ni bozorda endi qanday qilib ishlash kerakligini va ishlash prinsiplari qanday bo'lishligini amaliy tarzda TradingView dasturi orqali ko'rsatib o'taman va biz TradingView dasturiga o'tib olamiz. Hurmatli treyderlar, biz birinchi bo'lib endi web brauzerdan foydalangan holatda TradingView'ni yozamiz va birinchida chiqqan saytga kiramiz, ya'ni bu yerda ofitsialniy saytiga va ko'rishimiz mumkin. Bu yerda bizdan masalan tekinga boshlashlikni so'rayapti masalan va biroz pastroqqa tushganda masalan o'rgatyapti qayerdan qanday analiz qilish mumkin ekanligini ular texnik tarafdan va bu yerda TradingView'ni ga ega bo'lgan ma'lumotlarni ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bu masalan bu yerda kommentariyalarni ham ko'rib bemalol tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda turli chartlardan ham bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Biz endi analizni boshlashimiz uchun ya'ni bizga nimaga aynan TradingView dasturidan foydalanyapmiz, ya'ni boshqa dasturlardan foydalanmayapmiz hozirchalik. Sababi TradingView bu analiz qilishlik uchun, ya'ni biz texnik tahlildan foydalanishligimiz uchun juda ham sodda va juda ham kuchli bo'lgan dasturlardan biri hisoblanadi. Buni biz hozir web saytidan foydalanyapmiz. Buni ilovasi ham bor. Ilovasidan ham foydalangan holatda, albatta mobil ham mana bu kompyuterlar uchun chiqarilgan ilovasidan tashqari biz web saytidan ham foydalanib analizlar qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu faqatgina analiz qilishlik uchun. Bunda biz faqatgina demo akkauntlarda savdoga kirishimiz mumkin yoki o'zimizni yoqqan aksiyaga analiz qilib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun savdoga kiradigan bo'lsak, biz faqatgina brokerimiz orqali savdoga kirishimiz mumkin bo'ladi. Bu bizda broker sifatida o'tmaydi TradingView. Buning uchun endi biz Products bo'limida Super Chart bo'limiga bosganimizda biz chartga o'tib olamiz. Ko'rishimiz mumkin, sizda ham quyidagicha chart shakllanadi, ya'ni quyidagi oyna ochiladi. Siz ham boshlang'ich bo'ladigan bo'lsangiz va bu yerda masalan indekslar ko'rishimiz mumkin. Masalan watchlist bo'limida masalan aksiyalar bo'limini ko'rishingiz mumkin, futures bo'limini ko'rishingiz mumkin, forex va kriptovalyuta bo'limi. Bizga umuman bu bo'limlar kerak bo'lmaganligi uchun biz bularni albatta o'chirib tashlashligimiz kerak bo'ladi.
Biz aynan nimaga bu aktivlarni o'chirib tashlayapmiz? Sababi biz quyidagi watch listimiz, ya'ni aksiyalar ro'yxatimizni soddaroq tarzda shakllantirishlik uchun endi masalan bu yerda masalan Apple kompaniyasining aksiyasini ko'rishimiz mumkin, Tesla kompaniyasining aksiyasini ko'rishimiz mumkin, Netflix kompaniyasini. Endi umumiy qilib aytadigan bo'lsam, birinchi bo'lib ko'rib chiqishimiz kerak. Bu yerda mana Apple kompaniyasining aksiyasining tikkeri turibdi. Bu yerda narxlarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, bu yerda sotish narxi, bu yerda sotib olish narxini, qaysi birjaga tegishli ekanligini ham ko'rishimiz mumkin va bu yerda masalan aksiya qo'shishimiz mumkin, kunlik time framelarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda chartni o'zgartirishimiz mumkin, indikatorlardan foydalanishimiz mumkin va replay funksiyalaridan ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bular haqida batafsil hozir shu videomizda ko'rsatib, har birini qanday ishlatilishi kerakligini ko'rsatib o'taman. Va bu yerdagi ko'rishimiz mumkin, bu yerda barchasi instrumentlar, ya'ni biz aksiyalarni masalan chizib, o'zimiz uchun moslab analiz qilishligimiz uchun. Endi bu yerda biz birinchi bo'lib watch list bo'limidan boshlaymiz, ya'ni boshda boshlaganimiz singari. Endi masalan hozir biz Apple kompaniyasining aksiyasi turibmiz. Masalan, Tesla kompaniyasiga o'tkazganimizda mana quyidagi chart shakllanadi. Masalan, bu yerda mana narx ko'rsatkichlari, bu yerda sichqonchamizni, ya'ni bosish orqali ham kattalashtirib, o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi xohlaganimizcha. Va bu yerda positionni bosamiz va pastda biz volumlarini ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi aksiyani biz watch listimizga qanday qo'shishimiz mumkin deydiganlar uchun misol tariqasida men ko'rsatib beraman. Ya'ni bu yerda biz aksiyalar ro'yxatimizni ustiga, ya'ni bu yerda plus belgisi turibdi va biz plus belgisiga bosganimizdan so'ng bu yerda juda ham ko'plab masalan funds, masalan futures, forex va kripto va shunga o'xshash indeksga oid bo'lgan barcha bozorlar va indekslar turibdi. Bizga bu yerda faqatgina stok bo'limi kerak bo'ladi. Va biz stok bo'limiga o'tkazib olamiz. Birinchi bo'lib sizda doim masalan all turgan bo'ladi, ya'ni barcha aktivlar ko'rinib turgan bo'ladi. Biz bunda stok o'tkazib olsak ham bo'ladi yoki shu holda o'zgarishsiz tursa ham uning farqi bo'lmaydi. Bunda masalan biz qaysi kompaniyaning aksiyasini qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida Intel kompaniyasining aksiyasini qo'shib olamiz. Buning uchun bizga kompaniyaning aksiyasining tikkeri kerak bo'ladi. Yoki agar tikkerini bilmaydigan bo'lsangiz, kompaniyaning umumiy nomini, ya'ni uzun nomini yozishingiz orqali ham siz kompaniyani topib olishingiz mumkin bo'ladi. Men tikkerini masalan yozib ko'rsataman. Mana masalan Intel kompaniyasining tikkeri quyidagicha va bizga birinchida turgan, ya'ni Nasdaq birjasidagi kerak bo'ladi. Doim Nasdaq birjasini tanlashingizni maslahat beraman. Va bu yerda biz add to watch list tugmasini bosganimizdan so'ng mana bizda quyidagicha ochiladi va ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda Intel kompaniyasining aksiyasini watch listimizga ham qo'shildi va bu yerda biz bemalol yana bu aksiyani qanday holatda ekanligini ko'rib, tanishib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida demak, qo'shib olishlik uchun birinchi plus belgisini bosamiz va albatta kompaniyaning tikkerini yozamiz va shu orqali qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi bizda birinchi bo'lib vaqt oraliqlarini ko'radigan bo'lsak, bu yerda mana 1 kunlik time frame'da turibdi. Buni biz ustiga bosamiz va ustiga bosganimizda mana bizda plus belgisi turibdi. Lekin mana bu yerda masalan 1 sekundligi bor, masalan bu yerda 1 sekundligi bor va 45 sekundlikgacha time frame'larni ko'rishimiz mumkin. 1 sekunddan 45 sekundlikgacha va tepadagilar albatta ular pullik bo'lgan holatdagina ishlaydi. Ya'ni siz trading viewni premium versiyalarni sotib olsangizgina bu yerda bu funksiyalardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu kichikroq, ya'ni faqatgina sekundlik time frame'lardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Uni pullik abonentni albatta qulayliklari juda ham ko'p. Bu faqatgina misol tariqasida time frame'da biz faqatgina 1 minutlik time frame'dan boshlabgina pastdagi barcha time frame'lardan quyidagicha bo'lgan time frame'lardan foydalana olamiz. Masalan, biz endi qanday qo'shib olamiz time frame'larni? Masalan, 5 minutlik time frame'ni qo'shib olmoqchimiz. Buning uchun biz yulduzcha ustiga bosamiz. Ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana 5 minutlik time frame'imiz ham qo'shildi. Endi biz 1 kunlikni ustiga bosishimiz shart bo'lmaydi. Quyidagicha kichik tugmacha ochiladi. Va biz yana qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, 10 minutlik qo'shamiz, masalan 30 minutlik, 45 minutlik, masalan 1 soatlik time frame'larda, 1 haftalik va
6 oyliklarini ham qo'shib olsak, mana bu yerda kengayib ketaveradi. Bu hech qachon masalan bu yer to'lib yoki boshqa bo'lib qolmaydi. Bu muammosiz ishlaydi albatta. Endi biz masalan bir kunlikdan tashqari 45 minutlik time frame'ga o'tkazib olamiz misol tariqasida. Mana ko'rib turibmiz. Demak, time frame'larimiz ham ishlayapti. Agar ozgina qotishlar bo'ladigan bo'lsa, demak bu sizning internetingizdan bo'ladi. Ya'ni birinchi bu yuklab olinishi kerak bo'ladi va keyinchalik yaxshiroq ishlab ketadi. Ana endi biz keyingi instrumentlarga o'tamiz. Ana endi biz keyingi instrumentdan foydalanamiz. Ya'ni bu yerda masalan chartlarni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Bizda hozir candlestickda turganligi uchun masalan bu yerda liniya qilishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida uni qo'shib olsak ham bo'ladi. Masalan liniya tugmasini bosganimizdan so'ng masalan grafikda quyidagicha chart ochiladi va biz trendlarni soddaroq tarzda ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi bu instrument orqali. Va yana boshqa turli xil masalan mana bu singari instrumentlardan ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bizga candlesticklar qulay bo'lganligi uchun candlestickga o'tkazib qo'yamiz. Endi indikatorlardan foydalanadigan bo'lsak, ya'ni indikatorlarda ham biz masalan nomini yozib, topib bemalol foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida RSI indikatordan foydalanamiz masalan. Buni ustiga bitta yulduzcha bosamiz va ustiga bosishimiz orqali mana bu yerda bizda indikatorimiz ochib olindi va biz bu yerda indikatordan foydalangan holda tahlil qilishimiz mumkin bo'ladi. Indikatorlardan biz masalan funksiyalardan foydalanib o'zgartirib bemalol nastroykalarni ham qilishimiz mumkin bo'ladi. Masalan ranglarni o'zgartirishimiz mumkin. Texnik tarafdan o'zgartirib bemalol savdolarimizni qo'llashligimiz mumkin bo'ladi. Ana endi biz bu indikatorni masalan o'chirib turamiz va endi biz bir kunlik time frame'ga o'tib olamiz. Nimaga? Endi biz replay funksiyasidan foydalanishni ko'rsatib o'taman savdo jarayonida. Faqatgina replay funksiyasi bizda bir kunlik time frame'da ishlaydi. Bu tekin bo'lganligi uchun. Buning uchun biz mana replay funksiyasini bosamiz va biz biroz bu yoqqa o'tkazganimizdan so'ng 40 tugmasini bosganimizdan so'ng mana ko'rishimiz mumkin. Bundan oldingi bo'lgan candlesticklar yopib turadi va bizga imkoniyat beradi. Masalan biz o'zimiz qayerga ketishligini taxmin qilishligimiz uchun misol tariqasida uzunroq qirqadigan bo'lsangiz, keyin masalan bu yerdagi mana bu tugmani bosish orqali o'tkazib analizlaringizni masalan testoviy rejimda sinab ko'rishingiz uchun yordam beradi bu replay funksiyasi. Masalan bu yerda bitta shu tugmani bosganingizdan so'ng mana candlesticklar o'zgarib har xilcha tomonga yurib o'zini eski holatini takrorlaydi. Va bu funksiya albatta siz uchun ham anchagina manfaatli bo'ladi. Ana endi biz boshqa aksiya, ya'ni Netflix kompaniyasining aksiyasini tahlil qilishni o'rganamiz. Buning uchun endi biz bu quyidagi instrumentlardan foydalanamiz. Misol tariqasida instrumentlarni ham oldin qo'shib olamiz. Birinchi bo'lib masalan trend liniyani va gorizontal liniyani bosamiz misol tariqasida va biroz pastroqqa tushganda Fibonacci'ni qo'shishimiz mumkin bo'ladi va bu yerda masalan turli xil chartlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu yerda long position, ya'ni foydani aniqlashimiz uchun ham yordam beradi va pastdagi bo'limlar orqali ham mana bu yerda masalan chizib olishimiz mumkin bo'ladi va biroz pastroqqa tushganda quyidagi instrumentlarni qo'shib olsak ham anchagina bizga foydasi tegadi. Qo'shib olganimizdan so'ng biroz buni teparoqqa ko'taramiz va bu yerda bemalol analiz qilishimiz mumkin bo'ladi. Bularni ham albatta ranglarini o'zgartirib bemalol to'g'rilab chizsak bo'ladi. Misol tariqasida bittasini ko'rsataman. Masalan bu yerda shu gorizontal liniyani ustiga bosamiz va bu yerda masalan quyidagicha kichik bo'limcha ochiladi. Bu yerda masalan o'zgartirishimiz mumkin rangini, masalan yashil qilishimiz mumkin, masalan yoki qizil qilishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi bundan bu rangni o'zgartirganimizdan so'ng endi butunlay mana shu ya'ni qizil rangda olib boradi. Ya'ni siz doimiy ravishda masalan ko'k chizib qo'yib, ya'ni o'zgartirib o'tirmaysiz. Bu albatta soddaroq bo'lishligi uchun bu zonalarni chizib bemalol analiz qilishimizga yordam beradi. Mana bu tugmalar orqali siz masalan kirgan savdolaringizni, qayerda kirgan ekanligingizni ham bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Quyidagi masalan instrumentlar orqali aksiya qayerga ketayotganligini taxmin qilishingiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida chizilyapti bu albatta. Instrumentlardan asosan shunday tarzda foydalanishadi. Umumiy treyderlar va biz ham asosan shunday tarzda foydalanamiz instrumentlardan.
Ana endi demo hisob ochishni o'rgataman. Endi buning uchun biz masalan bu yerda aksiya narxi turibdi. Biz aksiya narxini ustiga bosamiz va bosganimizdan so'ng bizda quyidagicha bo'lim ochiladi va biz bu yerda paper trading bo'limini bosamiz va bu yerda connect bo'limini bosganimizdan so'ng bizda quyidagicha bo'lim ochiladi va biz bosganimizdan so'ng bu bizda demo hisob bo'ladi. Ya'ni demo hisobda bizda mana balansimizda $100,000 turibdi ekan. Bu yerda biz masalan nastroyka bo'limiga o'tamiz va reset account tugmasini bosganimizdan so'ng mana bu yerda balansni masalan $1000 qilishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida bu yerda narx USD da, ya'ni valyutada turibdi va biz reset tugmasini bosganimizdan so'ng bu yerda balansimiz o'zgaradi va quyidagicha holda turadi. Grafik tahlildagi barcha instrumentlar va tahlillar shulardan iborat edi. Endi biz o'zimizning slaydimizga qaytib olamiz. Ana endi biz umumiy xulosaga keladigan bo'lsak, fond bozori iqtisodiyotning muhim qismi. U investorlar va kompaniyalar uchun imkoniyat yaratadi. Bozorning o'zgaruvchanligi va xavf-xatarlardan xabardor bo'lish zarur. To'liqroq tushuntiradigan bo'lsam, biz masalan shu paytgacha hozir ko'rganimiz, ya'ni fond bozorida masalan asosiy bo'lgan ishtirokchilarni ko'rib o'tdik va umumiy investorlar masalan investitsiya qilishligini, regulyatorlar qanday boshqarishligini va brokerlar bizga qanday foydasi tegishligini barchasini biz ushbu videoda aytib o'tdik. Amaliy tarzda ham TradingView dasturi orqali amaliy tarzda savdo jarayonlari qanday bo'lishligini ko'rsatib o'tdik. Endi bizga fond bozorida ishlashlik bizga anchagina ko'proq imkoniyatlar taqdim etadi. Ya'ni bizda likvidlik baland, ya'ni fond bozorimizda anchagina masalan likvidlik nima deganlar uchun bu aktiv hisoblanadi. Ya'ni masalan bizning pulimiz likvid hisoblanadi. Chunki biz pulga xohlagan joyimizga borib masalan istalgan narsani sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Misol tariqasida likvidlik bu yuqori aktivlik hisoblanar ekan. Demak biz bozorda aksiyalarni sotib olishimiz va sotishimiz juda ham tez bo'ladi. Mana shu baland likvidlik deyiladi va biz bozorda savdo qilishimiz va savdodan chiqishimiz va foyda olishimiz bu bizga anchagina yaxshi hisoblanadi fond bozorida. Bozorning o'zgaruvchanligini ham doimiy ravishda inobatga olishlik kerak. Ya'ni bozor doimiy ravishda o'savermaydi. Ya'ni biz doimiy ravishda ham foyda olishimiz imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Masalan, bozor qandaydir siyosiy vaziyatlarga ko'ra tushib ketishligi mumkin. Ana endi men sizga bir vazifa berib o'taman. Bu vazifa shundan iboratki, siz web brauzeringizdan foydalangan holatda TradingView ni veb saytiga kiring va ro'yxatdan o'tib oling. Ya'ni sizdan kirgan vaqtingizda continue so'raydi. Akkauntingizga kirish tasdiqlash to'g'risida buni continue bosib tasdiqlab olganingizdan so'ng super chat bo'limiga o'tib men ko'rsatgan barcha instrumentlardan foydalanib qanday qilib aksiya qo'shishlik kerakligini hamma o'zingizni masalan voice listingizni to'g'rilab, albatta instrumentlar bo'limini ham to'g'rilab, vaqt araliqlarini ham albatta to'g'rilab demo akkauntlarni ochib qo'yishingizni bu anchagina siz uchun manfaatli bo'ladi sizning ishlashligingizda. Va agar shu video bo'yicha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada savollaringizni yozib qoldirsangiz, biz albatta sizning savollaringizga javob beramiz va biz keyingi videolarda uchrashguncha deb qolamiz.